oxirgi o'n kunlikda chiroyli ibodat qilishligimiz uchun ollohdan nima qilishligimiz kerak ekan yordam so'rashligimiz kerak qiyamul yana ham kuchaytirishligimiz kerak chunki qiyamullaylda nima bor laylatul qadr bor qadr kechasi bor ya'ni ming oy ibodat qilsangiz shu kechada ibodat qilganligingiz o'sha ming oy ibodat qilishligingizdan nima degan afzal degani zaifligigiz suskashligigiz e'tiborsizligiz gunohiz mah'siyatiz hammasini alloh taolo kechiradi nima qilishlik kerak allohga kerak chunki e'tikofda siz robbingiz bilan o'ziniz holi qolasiz ollohga ibodat qilasiz zikr qilasiz qur'on o'qiysiz duo qilasiz namoz o'qiysiz e'tikofda faqat siz nima bilan mashg'ul bo'lasiz dunyo hamma narsalarni tashlab orqangizga tashlab ibodat bilan robbingiz bilan o'rtangizni isloh qilishlikka harakat qilasiz duoyimiz bilan yordam beryapmiz va yana g'azo ahliga o'zimizni amalimiz bilan ham yordam berishligimiz kerak yaxshi amallarimiz bilan قندا بسم الله الرحمن الرحيم <تصفيق> <تصفيق> بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ramazonni oxirgi 10 kunligiga ham kirib boryapmiz ko'pincha inson boshida nashot bilan himmat bilan g'ayrat bilan amal qiladi ibodatlarni qiladi ro'zalarni tutadi yaxshiliklarni qiladi oxiriga borganda suslashib qoladi zaiflashib qoladi mana shu paytda nima qilishlik kerak alloh taolodan yordam so'ragan holatda oxirgi 10 kunligiga tayyorgarlik ko'rishlik kerak chunki ramazonda yaxshiligi rahmat barakatlari qachon oxirgida oxirgi o'n kunlikda o'n kunlikda nima bor qadr kechasi bor o'n kunlikda ko'p yaxshiliklar bor va o'n kunlikka xos bo'lgan qaysi ibodat borf etkof ibodati bor inson suslashib qolganda insonga kelib turadi har kim suslashib qoladi ibodatda ba'zan zaiflashib qoladi ba'zan dangasa tomirlari tortib qoladi deydimi shunaqa <laughs> i̇şte bo'lib qoladi o'sha paytda nima qilish kerak şey birinchi o'rinda alloh taolodan yordam so'rashlik kerak doim biz alloh taoloni yordamiga nimamiz <laughs> muhtojmiz chunki olloh ibodatga tavfiq bermasa biz ibodat qila olmaymiz shuning uchun har kuni namozda nima deymiz har rakatda fotiha surasida iyaka nastain sengagina ibodat qilamiz va sendan yordam so'raymiz qarang shu ibodat qilishligimizda ollohni yordamiga muhtojmiz olloh yordam bersa olloh tavfiq bersa olloh muvaffaq qilsa olloh taolo kuch bersa olloh taolo dalolat qilsa olloh taolo ko'rsatsa keyin biz ibodat qila olamiz shuning uchun alloh taologa doim suyanishligimiz kerak rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima dedilar ala zikrika va va shukrika husni allohkrikv deb ayting dedilar mozi roziyallohu anhu har namozdan keyin namozni oxirida allohim ayni nima degani bu ollohim ollohim yordam bergin nimaga menga yordam bergin nimaga yordam bergin ala zikrika seni zikr qilishlikka va shukrika senga shukur qilishlikka va husn ibadat senga chiroyli ibodat qilishlikka oxirgi o'n kunlikda chiroyli ibodat qilishligimiz uchun ollohdan nima qilishligimiz kerak ekan yordam so'rashligimiz kerak ya duosini ko'p o'qishligimiz kerak kerakya hayya qoyim birohmatika stag'i degan nima degani ey hay ey qoyim bo'lgan zot rahmating bilan yordam so'rayma qarang alloh taoloni rahmatiga muhtojmiz alloh taoloni tavfiqiga muhtojmiz alloh taolodan rahmatni so'rashligimiz alloh taolodan tavfiqni ta lain ta so'rashligimiz bu bizga doim kerakli narsa rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana bu duoni qilardilar hamma ishimni barcha ishimni isloh qilgin to'g'irlagin qarang olloh to'g'irilaydida olloh sizni toatga dalolat qiladi torfati ayin miqdorida ya'ni juda oz ko'z ochib yumishlika ozgina miqdor shu miqdorcha meni o'zimga tashlab qo'ymang inson o'ziga tashlab qo'yiladigan bo'lsa u olloh saqlasin halok bo'lib qolishligi mumkin alloh taolodan yordam so'rashligimiz kerak va keyin harakatga kirishligimiz kerak ollohdan duo qilib so'radikmi va yana rasululloh sollallohu alayhi vasallam duo qiladilar ollohollohim qalblarni o'zgartiruvchi zot qalbimni diningda din degani nima degani senga bo'lgan ibodatda senga bo'lgan amalda senga bo'lgan toatda senga bo'lgan harakatlarimda hammasida meni nima qilgin sobit qadam qilgin sobit qilgin meni mustahkam qilgin sabrli qilgin bardoshli qilgin kuchli qilgin quvvatli qilgin degan shuning uchun alloh taologa duo qilishligimiz kerak va keyin yana harakat qilishligimiz kerak harakat qilishlik kerak namozga qiyamullal masalan oxirgi o'n kunlikda qiyamul layillarni yana ham kuchaytirishligimiz kerak chunki qiyamul lailda nima bo bor laylatul qadr bor qadr kechasi bor laylatul qadr kechasi qancha oydan yaxshiroq min oydan a laylatul shahr qani laylatul qadr surasini o'qingchi bismillahi <gayamu allayla> rohmanir rohim ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر آه ما شاء الله قريب منا بو كتا ليلة القدر خير من ألف شهر من أيدان يحشر يعني من أي إبادات قصص شو كتا دا إبادات قيان لغيس وشا من أي إبادات قلش نغيس دان نمالي Ve <laughs> yine farişteler çüşüldü, ruh çüşüldü, cibril çüşüldü ve salam bulup duradı. Salam etçüldü. <laughs> Kalim barakalar, yakşililer köpeyedi bu keçede. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisinden verdiler. Men qame ha, bu rivayete ve yine men qame leyletel qadri imanen ve ihtisaben gufira lehuma taqadamiden. Kim leyletel qadri keçesi? Kıyamun leyl kısa. Leyletel qadrini kütse. ibodat qilsa namoz o'qisa qur'on o'qisa zikr qilsa iymon bilan ya'ni iymon bilan va ta alloh taolodan ajrni umid qilib uni o'tgan gunohlari hamma gunohlari kechiriladi demak bu kechalarda uxlamaslik kerak bu oxirgi kechalarda o'zi kechasi odam uxlaydi xl kechasi dam l lekin bu teskarisi bo'ladi bu kechada uxlamaysiz siz kunduzi uxlab olasiz kechqurun umuman uxlamaysiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan kelganki rasululloh oxirgi o'n kunlik kirganda ibodatga bel bog'lardilar keyin ahillarini uyg'otardilar kechalari qiyomutla qilardilar kechalari ibodat qilardilar kechalari uxlamas edilar qarang oxirgi o'n kunlikni alloh taolodan g'ayrat qilib harakat qilishligimiz kerak ibodatlarda e, himmat bilan e, harakat qilishligimiz kerak qiyamullail ibodatlari zikr qur'on o'qishlik bu kunlardan foydalanib qolishligimiz kerak bu kunlar juda ham kerakli kunlar qaytib kelmaydi shu inson foyda bo'ladigan vaqt bo'lsa unga tijoratiga uni kasbiga uni ishlab chiqarishligiga o'sha vaqtda nima qiladi tinmay ishlaydi tinmay harakat qiladi foydani qilay deydi pulni qilib qolay deydi pulimni ko'paytirishligim kerak deydi harakat qiladi shu kabi bu kunlar ibodatni sezoni ibodatni mavsumi ibodat qilib qolishligimiz kerak ajr savoblarni ko'paytirib alloh taoloni huzuriga borganda ertaga o'sha ajr mukofotlarni ajr savoblarni mukofotini ko'rishligimiz uchun topishligimiz uchun jannatni oliy maqomlariga shu ibodatlarimiz bilan shu toatlarimiz bilan ega bo'lishligimiz uchun bu kunlarda ibodat qilishligimiz kerak ibn ibjab rahiulloh aytadilarki agar qabrdagilar dunyoga qaytarishligini so'rashsa ular ramazon oyidan bir kundi xohlashadi qarang ramazon oyidan bir kunni xohlashadi chunki ramazon oyi muborakli oy bo'lib ham oxirgi mana bu kechada va keyin etkof bor bu o'n kunlikda etikof bor kim qodir bo'lsa o'n kun etkofga kirsin rasululloh sollallohu alayhi vasallam etikofga kirardilar qodir bo'lmasa besh kun qodir bo'lmasa uch kun va hokazo ya'ni kirsin niyat bilan etikofga kirsin e'tikof bu buyuk ibodatlardan sunnati muakkada ta'kidlangan sunnatlar rasululloh alayhi vasallam etikof qilganlar chunki e'tikofda siz robbingiz bilan ki kiles, o'ziniz xoli qolasiz ollohga ibodat qilasiz zikr qilasiz qur'on o'qiysiz duo qilasiz namoz o'qiysiz e'tikofda faqat siz nima bilan mashg'ul bo'lasiz dunyo hamma narsalarni tashlab orqangizga tashlab ibodat bilan robbingiz bilan o'rtangizni isloh qilishlikka harakat qilasiz ollohga yaqinlashib olloh subhanahu va taoloni muqarrob yaqin bandalaridan bo'lishlik uchun harakat qilasiz bu juda ham katta imkoniyat bizga fursat bu oxirgi o'n kunlik e'tkoflarni o'tib ibodatlarni qilib allohga yaqinlashhlik yaxshilik barakalarini topishlik uchun juda ham katta fursat bu etkof madrasasi deyiladi etkof madrasasi etkof madrasasida o'zimizni isloh qilib chiqishligimiz kerak o'zimizni tuzatib etkofdan keyin e, ramazon nima bo'ladi tugaydi o'n kunlikdan keyin ramazon oyi tugadi ramazon oyidan keyin yana ramazon oyidaqa ibodatimiz davom etishliki uchun o'zimizni bu madrasadan e'tikob madrasasidan isloh qilib chiqishligimiz kerak o'zimizni tuzatib to'g'irlab hamma tomonlama kuchli bo'lib kuchli insonga aylanib chiqishligimiz kerak va ramazon fathlar yili fathlar yili ramazonda har birimiz fath qilishligimiz kerak siz nima fath qildingiz ramazonda anaqori aytingchi nima fath qildingiz g'azoga yordam nimasiga nima tashladingiz bu bitta fath yana kim nima fath qildi qur'onni kim hatm qilgan bo'lsa bitta fath qildi u ibodatlarni kim ko'paytirgan bo'lsa bitta fath qildi oldinga qarab ibodatlarda yurgan bo'lsa darslarini kuchaytirgan bo'lsa oldingi hayotidan hozirgi o'zgartirgan o'zgargan bo'lsa u bitta fathni amalga oshirdi har bir odam fathni amalga oshirishlik kerak ramazonda katta katta fathlar bo'lgan bu fathlar kichkina fathlar kichkina fathlar katta fathlarga yo'l ochadi siz o'zingizni isloh qilasiz oldingizdan shaytonni to'siqlarini nafsingizni yomon narsalarni xohlab oldingizdan chiqishligi to'siqlar bularni bir chekkaga surasiz ya'ni bular fath ochasiz shayton to'siqlarini ochasiz vasvasalarni ochasiz dunyoga aldanishlik ma'siyatlar gunohlar bularni hammasini nima qilasiz ochasiz ne ochasiz bu fath deydi bu fath degani nima degani o'zi ochmoq degani ochish degani ochasiz ramazon futuhotlar oyi fath qilasiz ramazonda kichkina fathlaringiz katta fathlarga nima bo'ladi yo'l bo'ladi kichkina fathlaringiz g'azoni baytil maqdisni fath qilishlikka yo'l bo'ladi har bir odam bunga harakat qilishi kerakmi harakat qilish kerak g'azo ahliga pul bilan yordam beryapmiz g'azo ahliga e, duoyimiz bilan yordam beryapmiz va yana g'azo ahliga o'zimizni amalimiz bilan ham yordam berishligimiz kerak yaxshi amallarimiz bilan yaxshi amalimiz bilan qanday yordam berasiz qanday yordam <laughs> beramiz yaxshi amallarimiz bilan yaxshi amallarni ko'paytiramiz toat ibodatlarimizni ko'paytiramiz bu keyin katta fathga nima bo'ladi yo'l bo'ladi quddusda yahudiylar siyonistlar <laughs> qo'lidan olishlikka ularni bosqinidan ularni zulmidan ozod qilishlikka nima bo'ladi yo'l bo'ladi ramazonda ko'p fathlar bo'lgan masalan badr jangi islomdagi birinchi jang ramazon oyida bo'lgan ikkinchi yil ikkinchi hijriy yilda ramazon oyida bo'lgan musulmonlar fath qilganmi fath qilgan ya'ni yutishgan g'olib bo'lishgan ko'p juda ham ko'p janglar ramazon oyida bo'lgan va musulmonlar g'olib bo'lgan bu bular katta katta fathlar shu katta katta fathlarga kichkina fathlar nima bo'ladi yo'l ochadi sabab bo'ladi keyin rasululloh sallallohu alayhi vasallam hijriy sakkizinchi yil makkani fath qildilar makkani fath qilinishligi atrofdagi butun arablarni islomga jamoat jamoat bo'lib kirishligiga nima bo'ldi sabab bo'ldi makka sakkizinchi hijriy yilda ramazon oyida fath qilindi rasululloh ramazon oyida kirib bordilar qarang <laughs> In, insonlar to'p to'p jamoat jamoat bo'lib islom diniga ki kirishdi makka fathidan keyin va bundan keyin yana bir qancha fathlar bor ramazon oyida bo'lgan masalan yana amuriyani fathini olsak bo'ladi ikki yuzi yigirma uchinchi hijriy yilda bo'lgan eslab qolinglar amuriyani fathi rumliklarni qo'lida bo'lgan rumliklar haddidan oshgan musulmonlarga zulm qilgan hattoki hoshimiylik ya'ni rasulullohni qavmlaridan qabilalaridan bo'lgan bir ayolni ular asir olgan asir olgan asir olganda haligi ayol nima degan va motasima degan ey mo'tasim menga yordam ber degan o'sha paytda de, ikki yuz yigirma uchinchi hijiy yilda imom ahmadni davrlari imom ahmad bo'lganlar va mo'tasim xalifa bo'lgan o'sha paytda mo'tasim billa xalifa bo'lgan va mo'tasim bu gapni eshitgandan keyin bu xabar unga kelgangan kelgandan keyin g'azablanadi annafir annafir deb baqiradi g'azablanganida nima degan qo'zg'alinglar qo'zg'alinglar tayyorgarlik ko'ringlar jangga tayyorgarlik ko'ringlar deydi va bitta hoshimiyalik ayol bitta asira asir bo'lib qolgan ayolni ozod qilishlik uchun motasim amuriyani fath qiladi amuriya degan joyni rumliklarni mustahkam qal'alaridan sanalgan mustahkam himoyalangan joylaridan sanalgan amuriyani fath qiladi bu ramazon oyida bo'ladi ramazon oyi ikki yuz yigirma uchinchi hijriy yilda ramazon oyi bo'ldi bitta ayolni ey motasim menga yordam ber bularni qo'lidan bu zolimlarni qo'lidan meni ozod qil degan gapiga labbayki labbayki degan senga javob beraman seni ozod qilaman seni qutqaraman degan motasim billa xalifa qarang bitta ayolni gapini yerda qoldirmagan va keyin amuriyani borib fath qilgan hattoki haligi ayolni qamoqxonada turgan asira bo'lgan ayolni kirib zindondan qamoqxonadan kalitlarni olib turib ochib o'zi esinichiqqan eshigini ochib olib chiqqan qarang qo'shinni oldida borib fath qilgan bu ramazon oyida bo'lgan va keyin nuriddin zinki rahimlo harim shahrini hozir mana e, nimadagi e, halabdagi idlibdagi de harim degan joyni fath qilgan bu besh yuz ellik to'qqizinchi yilda hijriy yilda bo'lgan betam mustahkam himoyalangan rumliklarni yerlaridan bo'lgan rumliklarni joylaridan bo'lgan nasroniylarni salbchilarni va buni ham nuriddin zinki rohimulloh ramazon oyida fath qildi demak fut'otlar oyi ekanmi ramazon va bundan keyin aynijalud jangini ham eslasak bo'ladi aynijalud jangi qachon kim bilan bo'lgan kim biladi mo'g'ullar bilan ha hmm. qudus qutus sayfuddin qutus rahimaulloh qo'mondon e, bo'lgan amir bo'lgan musulmonlarni qo'mondoni amiri bo'lgan va e, ketbog'a bo'lgan mo'g'ullarni xo'laku ketbog'ani qo'mondon qilgan jo'natgan ayni jalutda misrda yo'liqishgan falastinga e yaqin joyda o'sha yerda yo'liqishgan va o'sha yerda keyin jang cain bo'lgan jangda musulmonlar sayfiddin qutuz rahimaulloh boshchiligida musulmonlar g'olib bo'lgan misli ko'rilmagan jang bo'lgan misli ko'rilmagan qahramonlik bo'lgan misli ko'rilmagan musulmonlarni g'alabasi bo'lgan chunki mo'g'ullar juda ko'p edi mo'g'ullarni yengi yengib bo'lishni yengishnik qiyin holatda edi hattoki musulmonlar ba'zi musulmonlar bo'ldi mo'g'ullarni endi yengib bo'lmaydi mo'g'ullar yengilmas qo'shin ekan yengilmas jangchi ekan deb tushkunlikka tushib qolgan edi mana shu vaqtda sayfiddin qutuz rohimullo jamlagan o'zi sayfiddin qutuz qatliy bo'lgan o'zbekistonlik bo'lgan o'zbekistonlik hmm. bo'lgan a o'zimizdan bo'lgan o'zimizni mahalladan bo'lgan to'g'rimi o'zimizni mahalladan bo'lgan katta imperiya chingizxonni imperiyasini xolako ketbog'ani nima qilgan mag'lub qilgan nima bilan mag'lub qilgan iymon bilan mag'lub qilgan nima bilan mag'lub qilgan taqvo bilan mag'lub qilgan nima bilan mag'lub qilgan jiddijad harakat bilan g'ayrat ko'rsatib oliy himmat bilan nima qilgan amal qilgan harakat qilgan shu bilan mag'lub qilgan g'alaba o'z o'zidan kelib qoladimi olma pish og'zimga tush deyish bilan kelib qoladi qori bo'laman degan tolibham olma pish og'zimga tush deb o'tiraersa kitobiga qarab dars qilmasdan o'tiraversa qarab shu kitob qalbimga joy bo'lib qolsa edi qaniydi joy bo'lib qolsa deb harakat qilmasdan o'tiresa joy bo'ladimi bo'lmaydi sayfiddin quddiz ham qilgan yo'q ketbog'ani mag'lub qilishlik uchun qolakoni mag'lub qilish nima qildi ha misrda o'sha o'zbekiston buxoro samarqand xorazm nimalar kirganda ular ketishgan keyin misrga ket shomga ketgan u kishi qul bo'lgan qullikdan chiqqan qullikdan chiqib amir bo'lgan qarang qul bo'lgan odam nimaga ko'tarildi amirlik qo'mondonlik darajasiga ko'tarildi va keyin mo'g'ullarni mag'lub qildi hech kim bo'ldi ularni mag'lub qilib bo'lmaydi ular mag'lubiyatga uchramaydigan qo'shin askarlar deb tushkun holatga tushib qolgan vaqtda sayfiddin qutuz kimni mag'lub qildi mo'g'illarni mag'lub qildi mo'g'illarni mag'lub qildi bu qachon bo'ldi bu ramazon oyida yigirma beshinchi kuni bo'ldi oxirgi o'n kunlikda qarang yigirma beshinchi kuni bo'ldi mana bu islomdagi fathlarda kichkina fathlar katta fathlarga nima bo'lar ekan yo'l ochar ekan sayfiddin qutuz o'zlarini hayotlarida kichkina kichkina fathlarni qildilarmi qullikdan chiqdilar harakat qildilar ilm oldilar e, harakat qilishdi musulmonlarni g'olib bo'lishligi uchun musulmonlar yutishligi uchun zolim haddidan oshgan mo'g'illarni yo'q qilishlik uchun ularni adabini berib qo'yishlik uchun ular harakat qildi bular fathlar fathlarni ochib ochib katta fath katta ayni jaludga borganda keyin ikkita qo'shin ikki tomondan kelib katta qo'shinlar jangi bo'lganda nima bo'ldi katta fath keldi kichkina fathlardan keyin keldi mana bular ramazon oyida bo'ldi va bundan boshqa yana bir qancha fathlar bor bundan boshqa yana qancha qancha fathlar bu fathlar bu fathlar ramazon oylarida bo'ldi demak biz ramazon oyida biz ham fath qilishligimiz kerak keraka fath qilaylik oxirgi o'n kunda o'tgan yigirma kunda qilmagan bo'lsak oxirgi o'n kunlikda qilaylik a imkoniyat bormi albatta imkoniyat bor imkoniyat bor qaytishligimiz kerak allohga ke qaytib harakat qilib ozgina kurashib ijtihod qilib himmat qilib harakat qiladigan bo'lsak albatta alloh taolo fathlarni beradi chunki alloh taolo oyatda aytadiki ayting o'zlariga isrof qilgan haddidan oshgan gunohkor bo'lgan e'tiborsizlik qilgan toatlarga ibodatlarga suskashlik qilgan bandalarimga ayting gunohkor bandalarimga ayting la taqnatu aytingn ollohni rahmatidan nomid bo'lmanglar ollohni rahmatidan nomid alloh taolo barcha gunohlarni kechiradi zaifligingiz suskashligiz e'tiborsizligiz gunohingiz ma'siyatingiz hammasini olloh taolo kechiradi nima qilishlik kerak allohga qaytishlik kerakg'our olloh taolo g'ofur g'ofur degani nima degani kechiruvchi degani kechiruvchi zot degan rohim degani nima degani rahmli bo'lgan zot mehribon bo'lgan zot alloh taolo gunohlarimizni kechiradi alloh taolo bizga rahm qiladi alloh taologa qaytadigan allohga qaytishligimiz kerak alloh taolo kuch quvvat bersin oxirgi o'n kunlikda astoydil bo'lib harakat qilaylik a qilaylika jiddiyjahd bilan ishtihod bilan himmat bilan va fathlarni qilaylik oxirgi o'n kunlikda hammamiz fath qilaylik hayotimizda fath bo'lsin bu fathimiz katta fathga nima bo'ladi inshaalloh yo'l bo'ladi allohu va alam ashhadu ilaha illa anta atubu ilayk